Hozir kirasan, qaynatayni qo'ynini zo'r qilib olasan. Shartta-shartta gapirasan. Bu yog'iga bor-ku, to'y. Oy, oy. Endi qanaqa kiraman? Kiyim almashtirishga ulgurmaymanmi? Assalomu alaykum. Ha, yigitcha, keling. Ancha tarbiyali bolaga o'xshaydi. Qo'li ko'ksida. Adajon ham qo'li ko'ksida ancha qulluq qiladigan odam ekan. Xotincha ko'rishyaptimi? Qani, ilohomiy bo'lmasa, qadam yetdi, balo yetmasin. Bir narsa so'rasam maylimi? Bemalol. Qo'lingizni ko'ksingizdan boshqa joylaringizga ham ishlatasizmi? Endi siz chaqirganingizda har doim qo'limiz ko'ksimizda bo'lsin deyman-da, amakijon. Ko'ksingizga qo'yishdan boshqa qo'lingizdan yana nima keladi? Sigaret hidi keladi. Yo'q, ko'chada tirikchilik. Institutda o'qiganmisiz? Ay, magistraturani ham bitirganman. Nima ish qilasiz? Kira qilaman. Endi kuyovlara qo'lingiz ko'ksingizda ekan. Tizim injiqliklariga chidaysiz. Qizimizni tashbihga o'qishga kirgizganmiz. Super kontraktga. Bor yo'g'i 7 yil qoldi. Qo'lingiz ko'ksingizda ekan. Chidaysiz, to'laysiz. Kuyovlara bitta yolg'iz qizim. Shuning uchun biz uyda yashaysiz. Nima desiz, qo'lim ko'ksimda, lekin bunisi ortiqcha. Alohida yashaymiz. Siz olib bergan uyda. Roziman. Flavis? Flavis? Alar nega? Mahit o'liga. Flavisni dog'i ketadi. Muhimi ko'ngilda dog' bo'lmasin. Vau, asal ma'munisini qarang, zo'r ekan. Vau, uncha chiroyli to'xon ekan. Mana orzuimdagi to'pli yo'q. Yo'q-e? Qarang, razmeri ham maniki ekan. To'xon ekan, shuni olib bering. Qimmat ekan-da. Agar olib bersangiz, sizga choyxonaga ham ruxsat beraman, dachaga ham ruxsat beraman. Sinfdoshlaringiz bilan ham ko'rishasiz. Telefon qilib ham bezovta qilmayman, faqat olib bering, iltimos. Bo'pti, mayli, olib beraman. Bo'pti, qimmat bo'lsa ham olib beraman. Okay, ma'mun anaqa qilib bering. Okay, bizani magazinda bunaqa tufli yo'q. Bu bizani mahsulot emas. Okay, bu o'zini tuflisi. Shkafida tuflisi ko'pligida qanaqa tuflisi borligi ham esingizda yo'q bo'lsin. Kan brendi bir paketingizga solib bering. Shuni aqib 2 yildan beri kiyintirib kelyapman. Qalaysiz, yaxshi yigit. To'g'risini aytsam, siz menga o'qib qoldingiz. Siz bilan yaqindan tanishmoqchiman. Telefoningizga nomerimni qoldiraman. Voy, zarar suchib qopti-ku. Mayli, aytaman, eslab qoling, xo'p. 97-007-72-22. Telefon qiling, xo'p. Asan? Jo'xon aka, siz mani sinovimdan o'tdi, shunaqa xursand bo'ldim. U qiz mani o'rtog'i emas, sinash uchun ataylab chaqiruvdim. U nomerini bersa, siz yozolmadingiz, shundoq yugurib qochib keldingiz. Bilardim, menga xiyonat qilmasligingizni. Mana vafodori. Jo'xon aka, mashinangiz bir marta haydi. Yashash sani joningga tekkan bo'lsa, mani jonimga tegmadi. Tush. Haydori mi? Shoshmay tur. Endi haydori mi? Shoshmay tur. O'g'lim, oy borib omon qaytgin. Safarimiz bexatar bo'lsin, duo qilib turing. Bo'ldimi? Aka, ketmang, qo'rsaroqdagi uylar ishi. Ularni senga qoldiraman, ukam. Haydori mi? Aka, men bor uzr. Prosta rulda xotini meydi deb o'zim hammasini qilib beraman. Nima biza qilib berar ekamiz, o'zi kelib urildi-yu. Dadasi, siz ham kiring. Uydagilarim sizni ko'rmaganiga qancha bo'ldi? Yaxshilab eslab qol. Ko'zimni qisganimda, Jo'xon akam ishlari bor edi, mani chiqarib yuborgan. Bo'lsa xijolat bo'laman, hamma jim bo'lib qolsang. Ko'zimni qisganimda esingdan chiqib qolmasin. Yaxshi rusmi, Kyotora, sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshimisiz?
Adajon? Olmay. Onajon, onajon, yaxshimisiz onajon? Voy. Qani olinglar narsalardan olib o'tiringlar. Suv ichasizmi? Ha? Ha, so'rab berguncha urib ber. Kuyovga uzataman. O'sin, qani. Marhamat, kuyov to'ra. Ko'zi shamolladimi? Yo'q, narsa. Ha. Qani ol. Ha, yo'q. Bu dedi shunda ko'rdi. Narsa? Yangi yildan qolgan nob sakuskasi bilan. G'alati emasmi? Yo'q. Hayyo, adajon, to'g'ri tushundingiz. Qizil ko'ylagim sen uchun emas. Farosating bormi, yaramas. Oshxonaga qara bor. Oy, men senga ko'zimni qisqarimda chiqarib yuborgin deganmidim? A, ko'zingizmi? Qizil ko'ylak, pulimni qichiganimda kuyovni yo'qotgin deganmidim?